Mana bu uyda lekin maza qilib yashasa bo'ladi. Bor yo'g'i 4 sotig'iga ham shunaqa dang'illama uyla qursa bo'lar ekan. Qoyilmisizlar, o'zini sharsharalari, basseynlari, yashil zonalari va saunalariga ega bo'lgan hovlimizni ko'rsatib beramiz. 4 sotiq 8 ta xonadan iborat. Uyimiz katta oila uchun mo'ljallangan, ikkita oila ham maza qilib yashasa bo'ladi. Binoyimiz pishgan, g'ishtdan ko'tarilgan, 2 qavat 3 urvilli bino. Uyimiz ko'chani uglovoy va tartsevoy qismida joylashgan. Binoyimizga kirishimiz bilan katta hol, o'ng tomonimizda umumiy sanuzel va yotoqxonamizni ko'rishingiz mumkin. Uyimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma kommunikatsiyalari bor. Binoyimizga kirishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, katta zalimizni ko'rishingiz mumkin. Sezganingizdek hamma xonalarimiz keng, katta, yorug' va baland qilib planirovka qilingan. Qurilish mollarini, mebel texnikalarini hammasini eng yaxshisi, eng sifatlisi ishlatilgan. Hamma xonalarimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglarni ko'rishingiz mumkin. Uyimiz Uchtepa tumani, Lager mahallasida joylashgan. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda bolalar uchun yotoqxona, uni yonida ota-onalar uchun yotoqxona. Ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, ish uchun kabinetimizni ham ko'rishingiz mumkin. Uyimizni pol qismiga chiroyli qilib laminat, sanuzellarimizga bo'lsa konfer ishlatilgan. Uyimizni isitish uchun iliq pol va sifatli radiatorlar ham tayyor o'rnatilgan. Hovlimizning oxirida bo'lsa, ota-onalar uchun yotoqxonamizni ko'rishingiz mumkin. Bu xonamizning o'zini alohida sanuzeli va garderobnisi ham bor. Uyimizni joy egalari 510 ming dollar deyishyapti. Yana kelishadigan joy bor ekan, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz.